Assalamu alaikum. Hoş gelipsiz kanalıma. Ben bugün Uzbekçe mastava şurvasını pişiremin uzimçe. Benim için gerek bulgan malzemelerini barın kursatıp gitemin. Ben benim için aldım farır 150 gram. Bir piyazını körküde utkerdim. Bu anaqa koftası üçün, bu frikadelkalar üçün kerak bo'ladi. Supning o'zining uchuna 70 gram o'simlik mayi aldım. Bir büyük piyoz, sabzi körkidan o'tkazdim. 3 ta kartoshkani mayda-mayda kesdim. Bir dolka chesnok aldım. Bir stolovoy tomatli pasta. Kichkinagina bakal ris aldım, guruch aldım. Bu aytganimdagiday mana barin ko'rib turibsiz, men barin sanab chiqdim. Barin mayda-mayda kesdim. Farishim bilan bu tyorkadan o'tkarilgani bu frikadelka uchun kerak bo'ladi. Bir qoshiq tomatli pasta aldım. Qo'yganda barin yana so'lab ketarman. Har bir xalq o'zincha qiladi bu mastavani. Mana aytsang-da bular mastava risovoy sup desang-da bo'ladi. Mana mastava desang-da bo'ladi. Mana biz hozir frikadelka bizga, kotleta biz farshimizga, qiymamizga bir piyoz qo'shdik tyorkadan o'tkazgan. Azgina tuz sepdim. Hozir bulyonni tayyorlaymiz. Olgan mayimizni, o'simlik mayimizni 70 gramni qo'ydik. Hozir ona bir kesilgan piyozimizni qo'yamiz. Azgina jarit etib olamiz. Azgina pishiramiz. Buning ustiga bir qoshiq tomatli pastani qo'ydik. Barin go'zal aralashtiramiz. Keyin sabzini qo'ydim. Sabzini kessangizdan bo'ladi. Men tyorkadan o'tkazdim. Keyin kartoshkamni qo'yamanda 3 ta kartoshka oldim men. Mayda-mayda kesdim kartoshkalarimni. Hozir go'zal barin aralashtirib 2,5 litr qaynagan suvni qo'yaman. Mana menim bulyonim tayyor. Azgina hozir bitiraman o'zi frikadelkalarimni. Keyin barin qo'yib pishiraman. Kartoshkam azgina qaynasin uchun men frikadelkalarni kechirak qilishni boshladim. Mana agar sizning simyog'izda ko'p odamlar bo'lsa, cho'q kerak bo'ladi. Mana men bunda bir bakal kichkinagina ris olgan edik, guruch ani yudik. Hozir mana frikadelkalarimni qo'yaman. Bu bik yengil, qulay qilinadi bu bizning shurbamiz. Tatida bik cho'q lazzatli bo'ladi. Bir dolka chesnok qo'ydim. Hozir spetsiyalarimda tuz, qora qalampir, qizil qalampir, kari azgina qo'ydim. Yarim puchok bunda petrushka, bir yarim puchok ukropimizni qo'ydik. Mana bizning pashti shurbamiz tayyor. Men hozir uchirib qo'yamanda, ustun qopataman azgina. Menim elektroblita bo'lganda u onda pishadi. Yana 5-10 minut. Menim mana shurvam tayyor. Ustalima marhamat. Bik go'zal, bik chiroyli chiqdi menim bugungi shurvam. Men barig'izga da tilayman yoqimli ishtaha. Men sizlarni chaqiraman o'zimning YouTube kanalimdagi Kusnaya blyuda degan kanalıma. Keligiz, videolarimni ko'rigiz, yoqqan videolarimizga layk qo'yigiz. Mana menim shurbam bik chiroyli, bik go'zal chiqdi. Barig'izga da tilayman yoqimli ishtaha. Sog' salomat bo'lig'iz.